Vijdonni pullarga sotgan odamlar. Dunyo deb balchiqqa botgan odamlar. Pulni deb o'zlikdan kechgan odamlar. Iymonni, taqvoni bir chetga surib, vijdonni pullarga sotgan odamlar. Otasini xor qilib o'tgan odamlar, onani zor qilib o'tgan odamlar. Qaytar dunyolik yodidan chiqib, vijdonni pullarga sotgan odamlar. Yoningda soddadek turgan odamlar, orqangdan pichoqni urgan odamlar, shaytonni hayratda qoldirib, hatto vijdonni pullarga sotgan odamlar. Iblisning qo'lini tutgan odamlar, yoningda sinishing kutgan odamlar, ko'nglida ne bori yuzidan ayon, vijdonni pullarga sotgan odamlar. Harommi halol deb totgan odamlar, kibr quchog'ida yotgan odamlar, bir zumda hattoki o'zidan kechar, vijdonni pullarga sotgan odamlar.